Hürmetli abonelerimiz, bugün trading boyunca telefonlarımızı Muhammed Ali Ecem sizlerce super çekirmede teklif etediler. İnşallah. Selamun aleyküm. Selamun Aleyküm. aleyküm. Albatta hurmatli obunachilar, bugun House Mobile'da zo'r telefonlar sizlarni kutmoqda. Juda ham qiziqarli video bo'ladi. Birinchi o'chirib men sizlarga iPad so'ragan mijozlarimiz shoshilib qolamiz. iPad Air Air 5, eng pastletning iPad modeli bu xuddiki Pro ga o'xshaydi, mana ko'ringlar. Mana shu krutoy narsa. Xo'p, bu iPadimiz narxini sizlarga chegirma qilgan holatda atiga 285 dollar evaziga taklif etaman. Hurmatli obunachilar, 285 dollarga eng pastletni model iPad da olasizlar. Bundan da qiziqarli modelimiz sizlar uchun iPad Mini 6. Bilasizlar, buni narxi hozirgi vaqtda 810-820 dollar turadi va men sizlar uchun bu iPadni rabochiy narxida 570 dollarga 256 dollar zapechatenli Wi-Fi dasturxon modelini tavsiya etaman. Eksklyuziv iPad sizlarga muntazir. Va sizlarga aytishim mumkin, iPhone olmoqchi bo'lganlar, iPhone 15 Pro olmoqchi bo'lganlar shoshilinglar. 1 terabaytlisi keldi. Deyarli 100 batareyaga yangi, o'zim ham shu rangda ishlataman. Trenddagi rang, mana ko'rishlaringiz mumkin. Ideal holatda iPhone 15 Pro 1250 dollar evaziga eksklyuziv narxda olasizlar inshaalloh. Keyingi modellarimiz esa Samsung S20'lardi, korobka dokumentlilar mana. Yangi de zaryadlari ham bor komplektida. O'sha yangi kelgan paytda olingan deyarli bir hafta iki hafta ishlagan xolos smartfonlar, absolyutno yangi smartfonlardi. Sizlarga chegirma qilgan holatda xo'p 270 dollardan qilib beraman hurmatli obunachilar. Hamma yo'q full box bo'ladi. Olganga yarasha shunaqa telefon olish kerak mana. Ekranda zavodsko laminatsiyalari ham turibdi. Orqa taraflari ham vahshiy cho'tki holatda. Qo'lda elegantni o'rnashadi. Nomer 1 smartfon. Zaryadni ustrostvasi ham почти 20 dollar turadi xon. Bu originali bo'ladi. Hop, keyingi modellarimiz esa hozirgi vaqtda Libo magazinidan so'ranglar, S21da qora ideali hech qayerda yo'q. House Mobile'da keng assortiment mana. Yangi de holatdagilari kirib kelgan. Bu smartfonlar 8 GB'li operativni pamet, 256 GB'li xotiraga ega va narxlari juda arzon narxlarda. Bunaqangi to'lin oydek oq ranglari ham mavjud. Endilikda bu smartfonlar narxini 275 dollardan qilib beraman va bundan da qiziqarli smartfonni juda ham qiziqarli yumshoq binafsha rangda, klassik uslubdagi qora rangda. Bu smartfonlarimiz sizlarga eng arzon narxlarda 249 dollardan tavsiya etaman. Inshaalloh olinglar, baraka topasizlar. Note serani eng pastletni modeli, ekrani tekis qilib ishlangan telefonlar haqiqatda yangi holatda. Bunaqa yangi holatdagi telefonlarni haqiqatda topish amri mahol. Bizda Samsung S20 Ultra'lar mavjud. Mana yangi de S20 Ultra'lar. Bu smartfon narxini sizlarga 219 dollarga A+ holatda 120 GHz AMOLED displeyga ega bo'lgan, Xiaomi mushni PUBG dan 90 FPS ochuvchi, ayniqsa bunaqa ideal S20 Ultra'ni qiymatiga yarasha arzon narxda olyapsizlar. Buni ham A- holatdagilarini 290-280 dan qilib beramiz, lekin sizlarga shunaqangi A+ini juda ham arzon narxda tavsiya etaman. Bunaqa ideal holatda esa faqatgina House Mobile'da bo'ladi. Bizda telefonlar qiymatiga yarasha arzon narxda olasizlar. Biznikilar o'zi qiymati baland bo'lgan ideal A+ telefonlar, A90 modellarimiz 170 dollardan qilib beraman yangi de holatda. Xo'p, keyingi modellarimiz esa Note 10 Plusda Aura Blue ranglar, mana yangi holatda. Bitta nuqta topa olmaysizlar telefonlardan. Eksklyuziv telefonlar 12 GB'li operativni pamet, 256 GB'li xotiraga ega. Va bu smartfonlarimiz sizlarga inshaalloh 275 dollardan tavsiya etaman. Yangi de holatda bo'ladi. Va bizda Note 9larda keng assortimentga kirib keldi. Titaniy va kumush rangda mana. Yangi, qaranglar, yaltillayapti telefonlarimiz holati. 165 dollar evaziga o'z vaqtida nomer 1 bo'lgan smartfon, 6G 128 GB'li Note 9larni tavsiya etaman. Xo'p, keyingi modellarimiz esa S20'larda qora ranglari kirib keldi. Yangi de A+ holatda ko'rib turganlaringizda bu smartfonlar 230 dollardan shunaqa korobka dokumentlilari va korobkasi yo'q, ishonchli Koreyadan primo kelgan, birinchi qo'l bo'lib o'zlaringiz ishlatasizlar. Va sizlarga A82'lar tavsiya etaman. Bu smartfon narxi 190 dollarni tashkil etadi, lekin mana absolyutno yangi holatda. Xohlagan rangingiz kalitsivada bor inshaalloh. Video davomida iPhone'larga zo'r chegirma qilamiz. Legendarni smartfon S15G'ladi. Bunaqa ideallarini mana o'zim ham anchadan beri sotmagan edim. Yaltillab yonib ketayapti qo'limda. 215 dollardan klassik uslubdagi qora rangdagi S15G smartfonlari sizlarga muntazir. Keyingi modellarimiz esa S21 Plus modellarimizni nechta desalaring qora rangda A+ holatda mana nalichada bor. Bular narxini 299 dollardan xudo xolasa O'zbekiston bo'ylab bepul yetkazib beramiz. Keyingi modellarimiz esa S20 Pluslar haqida bo'ladi. Bu smartfonlar 12256li
Snapdragon 865, 4.5 amperli batareya, 120 Hz'li dinamik AMOLED displeyga ega va smartfonimiz narxiga keladigan bo'lsa, sizlar uchun chegirma narxda, xo'p, 259 dollar narx beraman. Xo'p, hurmatli obunachilar, bizda yana qiziqarli smartfonlardan A22 modelimizni yalpiz rangda ishlangan ajoyib ideal holatda esa 100 dollarga qilib beraman. Xudo xolasa A13 desa ideal holatda buni ham 100 dollar qilib beraman. Qaranglar, ranglari juda chiroyli ishlangan. A22 ni qora rangda korobka hujjatlari bilan holati a'lo darajada. Buni ham narxini 105 dollar qilib beraman sizlarga. Xo'p, keyingi narxlarimiz esa Note 10 Plus da aytib o'tdim. Samsung Z Flip 3 da tayyor tuning qilingan, deyarli yangidek holatda narxini sizlarga 285 dollarga qilib beraman mana. Laminatsiyasi ham vaqti zo'ridan qo'yilgan. Xo'p, bizda Samsung A52 mavjud, va buni narxini 149 dollar qilib beraman. Holati zo'r holatda. A32 imiz bor, 110 dollarga yangidek holatda. Qaranglar mana. Xo'p, keyingi modellarimiz esa iPhone'lar haqida bo'ladi. iPhone SE 2020 128 77% batareya ekanli, narxi mana 145 dollar, 140 dollar qilib beraman. Hurmatli obunachilar, iPhone 8 narxida. iPhone XS imiz bor, 256 84% batareya ekanli, 240 dollar qilib beraman. iPhone 11 Pro larimiz kirib keldi, 256 95% batareya ekanli. Mana so'raganlar, holati a'lo darajada. Ekran tarafda sal shilingan joyi bor, lekin laminatsiya qilinganda umuman bilinmaydi. Telefon holati zo'r ekan, ishlatsa bo'ladi. Narxini 300 dollar qilib beraman. Xo'p, iPhone 13 imiz bor. iPhone 13 da 128-85% batareya ekanli, 475 dollarga mana. 500 dollar ham bas. Bilasizlar, 13 lar narxi 500 dan yuqori bo'ladi. iPhone 10 15 Pro olmoqchi bo'lganlar, tavsiya bering desalaringiz, men qora rangini olishlarini tavsiya qilaman. Qora olgan odam afsuslanmaydi. Eksklyuziv yangi holatda 128-100 batareya ekanlisini 1010 dollarga qilib beraman. iPhone XS'larimiz ham yana kirib keldi. 256 77% 240 dollarga, 11 Pro larimizni 64 77% 310 dollarga A+ holatda va sizlarga iPhone 14 Pro larim, 13 Pro larimizni keng assortimenti nalichada bor. Va bu smartfonlarda aytib o'taman, 128-85%lisi 545 dollarga, 600 dollarli telefonlar o'zi. 128-85%lisi 555 dollarga, 256-86%lisi esa 285 dollarini tashkil qilyapti. 585 dollarni tashkil qilyapti. Xudo xolasa bu smartfonlar hammasi yuzlab smartfon ishda tanlangan va ishonchli kafolatlangan va hammasi bepul yetkazib beriladi O'zbekiston bo'ylab. XS Max'larimiz ikki xil variant, 256 64 GB xotiralari mavjud. 300 dollarga 280 dollar qilib beramiz. iPhone XS'larimiz qora ranglari keldi, 235 dollardan yangidek holatda va bizda nafaqat ikkinchi qo'l smartfonlar va birinchi qo'l smartfonlar, yangi smartfonlarni ham eng arzon narxlarda olish imkoni bor sizlarda. Bizni Telegram kanallari orqali kuzatishda davom etinglar. Kun davomidagi chegirmalarni inshaalloh sizlarga taqdim etib boramiz va bu smartfonlar sizlar uchun mana ko'rib turganlaringizdek keng assortimentda bor. Roparada ham e'tibor beringlar, yangi telefonlarni keng assortimenti sizlar uchun muntazir. Xudo xolasa bemalol shu magazinimizga kelib shu telefonlarni xarid qilish imkoni bor sizlarda. Kesalar Akbarxon akam shu yerda bo'ladilar. Abduhamid, inshaalloh. Mana shu ukalarimiz har doim xizmatda bo'lishadi inshaalloh.